assalomu alaykum hurmatli hisobchilar bugungi video darsimizda mm, mehnat ta'tili hisoblashni ko'rib o'tamiz demak mehnat ta'tili hisoblashdan oldin e, eski azboda hmm. bir ikkita joyini nastroykasini qilish kerak bo'ladi Buning uchun eski uzazboga kirib spravochnik bo'limida e, видов расчетов kiramiz vid mana e, otpusk degan vid topib нastrоyit qilishimiz kerak bo'ladi bunda quyidagi ko'rinishdagi oyna ochiladi chap va o'ng qismlari demak chap qismida okladga kiradigan to'lov turlarini belgilashimiz kerak chap qismida esa chap qismida okladga kiradigan to'lov qismlari o'ng qismida o'n ikkidan birga kiradigan to'lov turlarini belgilashimiz kerak bo'ladi e'tibor berishimiz kerak otpuska uchun qanaqa nastroyka qilgan bo'lsak больничный лист uchun ham xuddi shunaqa настройка qilgan bo'lishimiz kerak demak галочка bir xil qo'yilgan bo'lishi kerak mana hozir ko'rib turibsizlar bu tashkilotda bir xil emas больничныйda mana premiyalarga галочка qo'yilgan отпускаda qo'yilmagan xullas настройкаni bir xil qilib olganinglardan keyin yangi озбоga o'tasizlar yangi озбоda учет заработный платаda справка с предыдущего места работы degan joy bor bu yerga kirib bo'ldiochildi plus tugmasi bosiladi qachondan e, e, oylik hisoblashni boshlagan bo'lsanglar o'sha data qo'yiladi misol uchun fevraldan boshladinglarmi demak birinchi fevral ikki ming yigirma to'rtni qo'yasizlar mana shu xodim tanlanadi xodim tanlanadi va o'sha o'n ikkidan bir degan joyga kirib заполнnit bosiladi bu xodimda o'n ikkidan biri yo'q bo'lsa kerak shunga kelmadi manimcha заполнить bosilganda shu xodimni eski azboda olgan o'n uh, ikkidan birga kiradigan to'lov turlari автоматический kelishi kerak hozir boshqa xodimni ko'raylik negadir bu xodimda chiqmadi mana заполnit bosilganda mana shu ko'rinishda pullarni olib keladi shu narsa qilingandan keyin bu hujjatni проведено holatiga praviz, keltiramiz keyin учет uh, кадров bo'limidan prikaz na трудовой otpusk degan joyga kiramiz Plus tugmasini bosib uh, kerakli joylar to'ldiriladi за свой счет галочка olib tashlaladi да qachondan qachongacha otpuska olyapti и qaysi period uchun olyapti xuddi eski azbo bilan bir xil eskida ishlayotgan buxgalterlar buni yaxshi tushunishadi muammo bo'lmaydi data tepadagiатаo'ryd bu data hujjatni datasi ya'ni qaysi oyni rasчетiga o'tirish kerak bo'lsa o'shani datasi qo'yiladi eski azboda oyini oxiri qo'yilardi misol uchun uh, fevralda hisoblayotgan bo'lsanglar yigirma to'qqizinchi fevral qo'yiladi Biyoğda, e, uh, kirtip, <coughs> bu buyog'ida qachondan qachongacha отпuskga chiqyapti и qaysi period uchun chiqyapti plyus bosib pastga qo'shiladi hujjat kiritib проведено holatiga keltiriladi endi bu kadrovskiy tomonidan kiritiladi ya'ni приказ kiritildi hozir endi hali puli hisoblanmadi pulini hisoblashimiz uchun учет заработный платыga kirib расчет трудового отпуска degan joyga kiriladi shu kirib bu yoqda ham добавить bosiladi biza hozir mana dabayt qilinganini ko'ramiz familiya tanlanadi i qaysi to'lov turi shuni to'lab tola beryapmiz shu tanlanadi bizani случай bizani holatimizda bu mehnat ta'tili mehnat ta'tili tanlangandan keyin mana bu yerda приказini tanlashimiz kerak bo'ladi uh, bu narsa nimaligini bilasizlar eski azbuda ham bor edi bu narsa qaysi лиso shdan to'lash bo'ldi zapolnit tugmasi bosilgandan keyin автоматический programma o'n ikkidan birini olib kelib boyiga hujjatimizdan qolgan joyini hisob kitob qilib beradi xususiy holatlar bo'ladigan bo'lsa paka hozircha qalamni bosib summani qo'lda to'g'irlash imkoniyati ham bor keyinchalik yopiladi bu narsa bo'ldi сохранит qilganinglardan keyin уже расчет qilsanglar shu summani расчетga tortadi